Assalomu alaykum, doimo baxt og'ushida bo'lgan, har bir kuni shodlikka to'lgan aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum, ko'ngli pok va toza, yaxshilik qilishda andoza bo'lgan aziz muxlislar. Bugun dushanba. Demak, huzuringizda mendan andoza olib o'zgargan Akbar Xo'ja hamda folbinlikka o'tgan Yulduzxon. Qanaqa folbinlik? Chunki men sizdan andoza olganim yo'q. Siz bo'lsangiz, mendan andoza olganda fol ochyapsiz. Unda o'tgan ko'rsatuvda nima uchun o'zgarib qolganingizni sababini ayting. Men taxminlarimni aytdim, siz esa tan olmadingiz. To'g'ri, lekin sizning taxminlaringiz noto'g'ri chiqdi. Nimaga? Siz o'sha kuni ulug' bobolarimiz Amir Temur, Abdulla Qodiriyga o'xshash uchun dedingiz. Ha? Bu noto'g'ri. Yana ikkinchi taxminingiz bormi? Bor. Yam esimda. Siz menga o'xshab bahs boylagandingiz, shu sababli deb fikr bildirdingiz. Ha? Lekin bu ham noto'g'ri. Men bahs boylab birovni dilini og'ritmayman. Bu nafaqat sizni, qolaversa bizni teletomoshabinlarimizni ham juda ham qiziqtirib qo'ygan. Qolaversa men avvalgi ko'rsatuvimizda ulug' bobomizga tegishli bo'lgan bir savol ham bergandim. Ana shu savolga kelgan javoblarni ham hozir o'qib eshitaman. 1205 raqamidan Akbar Xo'ja Yulduzdan o'ch olayapti. To'ppa to'g'ri. Yo'q. Noto'g'ri. Bu birinchi siz bergan savolga javob edi. Demak, 8574 raqamidan Akbar Xo'ja Yulduzni ichini qizdirish uchun shunday qildi. Bu ham to'g'ri. Yo'q. Savolning javobi Amir Temur kechirgan. Yo'q, bu ham noto'g'ri javob. 5264 raqamidan kelgan javob, demak, savolning javobi bobomiz yomonlarni xudoga topshirgan. Yo'q, bu ham noto'g'ri javob edi. Afsuski, ushbu javoblar orasida na Yulduzniki, na bizning teletomoshabinlarniki to'g'ri chiqdi. Aytgancha, Yulduz, siz o'zingiz savolning javobini topdingizmi? Ha, topdim. Xo'sh. Bobomiz yomonlarni jazolamagan. Menimcha, ularni jangga olib chiqqan. Yo'q, topa olmadingiz. Nega? Ming afsus, kechirasiz. Qani tezroq javoblarni aytingchi? Xo'sh, qay birdan boshlaymiz? Albatta, bobomizning so'zlaridan. Mayli, kelishdi. Yodingizda bo'lsa, men avvalgi ko'rsatuvimizda shunday savol bilan murojaat qilgan edim. Sohqiron bobomiz Amir Temur o'zining Temur tuzuklari asarida shunday deydi. Yaxshilarga yaxshilik qildim. Yomonlarni esa, demak, savol bobomizning yomonlari nima qilganini topishingiz kerak edi. Shundaymi? Ha. Siz esa topa olmadingiz. Endi esa men javobni to'liqligicha o'qib eshittiraman. Qani? Demak, Sohibqiron Amir Temur bobomiz shunday deganlar. Yaxshilarga hamda yaxshilarga yaxshilik qildim. Yomonlarni esa tushundim, yomonlarni esa o'z yomonliklariga topshirdim. Ha, degan ekanlar. Bu javob esimga kelmabdi. Xo'sh, mayli. Buni qo'yib turaylik. Ikkinchi jumbog'imizga qaytaylik. Nega o'zgarib qoldingiz? Nega o'zgarib qoldim? To'g'risini aytsam, bunga bir jiddiy bir sabab bor edi. Bu nima sababligini siz bilasiz. Ikkinchi sabab esa bizning ulug' bobolarimizga bo'lgan hurmat edi. Shuning uchun men o'zimni sipo tutdim, xolos. Bilasizmi, meni xayolimga nimalar kelmadi ya Akbar Xo'ja? Ha, sizning xayolingizga nimalar kelmaydi o'zi? Hattoki bugungi kun mavzusini ham eslab o'tish xayolingizga kelmadi. Nega endi? Bugungi kun mavzumiz esimda. Hattoki bugun 17-aprel qanday kun ekanligi ham esimda. Qani, aytingchi, qanday kun ekan? Aziz teletomoshabinlar, bugun 17-aprel, yong'in xavfsizligi xodimlari kuni. To'ppa to'g'ri. Demak, biz ularni kasb bayramlari bilan tabriklaymiz. Ha, ishlaridir voy. Hay. Ha? Qanaqa rivoj? Ishlaridir rivoj. Yong'in xavfsizligi xodimlariga ishlariga rivoj deb bo'ladimi? Voy. Ularga ish degani yong'in degani-ku. To'g'ri. Unda qanday qilib ularni tabriklash kerak? Unda mana qarang. Hurmatli yong'in xavfsizligi xodimlari. Sizga haqiqiy baxt, tuganmas barokat, farzandlaringizning rohatini ko'rib yurishingizni chin qalbimizdan tilaymiz. Mana, tabrik degani bunday bo'ladi. Zo'r. Qolaversa, o'zim olganda mana shu bayram bahona sizga bir savol bermoqchi edim. Qanday savol? Men yong'in xavfsizligi xodimlari bilan ularning ish qurollari, ashyolari bilan qanchalik tanishsiz?
Tanışma? Yong'in xavfsizligi mashinasi borligini bilaman. Xo'sh. Keyin o't o'chiradigan uzun shlangi bor. Bor. Bu yerdan suv chiqadi. Juda ham qiziqarli va hech kimda yo'q ma'lumotlarga ega ekansiz. Xo'p, yana bir savol bersam ma'lum. Xo'p. Mana yong'in xavfsizligi xodimlarida bilasizmi, chelaklari bor, konussimon. Ko'rganmisiz, hech ko'zingiz tushgan mana oddiy chelak bor. Shunda qo'ysangiz yerda turadi. Ular chelaklari yerga qo'ya olmaysiz, sababi u konussimon. Mana bunday ko'rinishda. Xullas kalom. Mana shu chelak nima sababdan konus shakliga ega? Yordam so'rasam bo'ladimi jamoadan? Yo'q, yo'q, yo'q. Savol sizga. Hey, xayolingiz kelgan. Menimcha, yong'in bo'lgan paytda ular ularning kaskasiga nimadir bo'lsa, o'sha konus sifat chelakni boshlariga tiqsa. Sizning javobingiz original, lekin o'zimga javob hali eshitmagan. Yo'q, bunaqasi bo'lishi ham mumkin-ku. To'g'ri, bo'lishi mumkin, bo'lishi mumkin. Hattoki u chelakni olib, Qo'g'irchoq teatriga borib, u Buratini burun sifatida foydalanishi ham mumkin sizning xayolingizda, to'g'ri? Yo'q. Lekin to'g'ri javob bilgingiz kelyaptimi? Albatta. To'g'ri javob ushbu chelak konusmonligining sababi yong'in paytida u yerga qo'yilmasligi uchun. Hech kim yerga qo'ymasin degan maqsadda mana shunday qilingan. Ya'ni kim o'turmaydi yerga qo'ysangiz. Oddiy chelakka o'xshamaydi-ku. Qo'ldan qo'lga tez-tez uzatilib, suvni sepib yong'inni o'chirish uchun. Hurmatli teletomoshabinlar, Shirchoy dasturi davom etadi. Ko'rib turganingizdek, biz Shirchoy oshxonasidamiz. Albatta, eslatib o'tamiz, bugun bizda kun mavzusi ehtiyotkorlik. To'ppa to'g'ri va ehtiyotkorlik ila sizlarga bugungi Shirchoy dasturimizning mehmonlarini tanishtiramiz. Hurmatli teletomoshabinlar, hozir bizda kim mehmon bo'lar ekan deb o'ylayotgan bo'lsangiz, sizlarga topishmoq sifatida bir so'z aytishim mumkin. Siz o'sha so'zdan bilib olishingiz mumkin bo'ladi menimcha. Sezyapman qaysi so'z ekanligini. Sezyapsizmi? Qani unday bo'lsa ayting. Yo'q. Ayting, ayting. Sizda yaxshiroq chiqadi. Yo'q, yo'q, siz aytib ko'ring. Yo'q, yo'q, sizda yaxshi. Bir harakat qilib ko'ring. Ketdim. Sludvishi. Ya, ya, anaqa emas, qarang. Sludvishi. Aytdim, ko'zingizda yaxshiroq chiqadi. Hurmatli teletomoshabinlar, menimcha siz topdingiz, to'ppa to'g'ri. Bizning bugungi mehmonlarimiz, mehmonimiz emas, mehmonlarimiz O'zbekiston Respublikasi xalq artisti, ardoqli san'atkorimiz To'ti Yusupova, qolaversa ularning turmush o'rtoqlari O'zbekiston Respublikasida juda ham salmoqli bo'lgan dublyaj rejissyori Mirg'iyos Soatovlardir. Shunday ekan, qarshi olamiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Sizlarni ko'rib turganimizdan qanaqangi xursand ekanligimiz bilganingizda edi. Boshimiz osmonga yetdi. Yana bir bor tashriflaringiz uchun kattakon rahmat deymiz. Va albatta, birinchi navbatda teletomoshabinlarimiz bilan salomlashib olishlaringizni taklif etgan bo'lardik. Mana aytingchi? Ye, ayollar ham bor. Assalomu alaykum, azizlar. Bugungi tongingiz muborak bo'lsin. O'zingizga muborak bo'lsin. Ha, Yulduzxon, mavzuni bir yana bir eslatib o'tasizmi? Eslatib o'taman. To'tapa, bugun bizda kun mavzusi ehtiyotkorlik. Shunday ekan, biz savollarga o'tishdan oldin mana foydali nonushtani boshlashimiz kerak. Siz aytgan barcha masalliqlarni olib kelganmiz. Juda yaxshi. Agar menga ruxsat bersangiz, men ishni boshlasam-da sizga savolni bersam. Marhamat. Demak, birinchi savolni kun mavzusiga bog'lab bersam. Qo'sha qarigan oila sifatida tajribangizdan bo'lishsangiz, oilani nimalardan ehtiyot qilish kerak? Nimadan? O'sha o'zimiz bilgan. Oilani har xil yolg'on yashir gaplardan, quruq tuhmatlardan, bo'lar bo'lmas noxush xabarlardan ehtiyotlash kerak. Siz qo'shimcha qiling. Ha, xo'p. Avvalo oila qurishdan avval ma'lum bir sinovni ehtiyotlik bilan o'tkazish kerak. Chunki ko'plari bugun uchrashadi, 3-4 kundan keyin to'y qilishib oradan ozgina vaqt o'tmasdan xarakterimiz to'g'ri kelmadi deb ajrashdi. Ana shu narsaga pishonroq bo'lish kerak. To'g'ri. Menimcha
Haqiqatan ham oilani mana shunday narsalardan asrasa oila juda ham mustahkam bo'ladi. Qolaversa umuman oila haqida gapirar ekanmiz, bizni umuman olganda sizlar bilan suhbat qilishga chin dildan tayyorgarlik ko'rishga harakat qildik. Sababi sizlarni xalq juda ham yaxshi ko'radi, sizlarning hayotingiz, sizlarning ijodingiz juda ham qiziqarli. Va yana bir qiziqarli onlardan bittasi bu ushbu sizlarning hayotingizga daxlli joy bor. Bu ham bo'lsa, sizlar oila qurishdan avval kelishib olgan ekansizlar. Agar oilada biror kelishmovchilik bo'ladigan bo'lsa, o'sha payt kimning ovozi balandroq yangrasa, o'sha ikkinchi inson sal pastroq kelib, o'tkazib yuboradi. Keyin hamma o'ziga kelib olgandan so'ng vaziyat tushuntiriladi degan bir ma'lumotga ega bo'ldik. Shu qanchalik rost? To'g'ri, biz institutga baravar kirganmiz. 1953-yilda bitirish oldimizda keyin turmush qurganmiz. Shu orada o'tgan 2-3 yil davomida biz bir-birimizni yaxshilab sinab, butun fe'l-atvorlarimiz bir-biriga mos kelgan uchun undan keyin ittifoqo bilan turmush qurganmiz. Albatta, kelishib. Kelishib. To'g'ri. Endi oilada o'sha boya aytgan savolingizga kelganimizda misol uchun erkak kishini birdan bir tutoqib kelishi bor ko'chadan. To'g'ri. Bir uyda kelganda bir nega men bu mundoq bo'pti degan narsa bor. Shu baland kelganda ayol kishi sal past tushsa, bir pas sabr toqat bilan xulosa olib, qo'rqib deb ta'zim qilib bo'ldi bo'ldi desa, erkak kishi o'zidan o'zi tushadi. Yoki bo'lsa aksincha ayol kishi birdan ba-ba-ba qilganda erkak kishi sal o'zini tutsa, bir ham pasay. Ana undan keyin pasaygandan keyin sen boya bundoq deding, bu noto'g'ri, mana bundoq deding, bu yaxshi emas degan gapni ana shunda g'idibizni janjalga aylanmaydi. To'g'ri. G'idibizsiz oila yo'q man nazarimda. Birorta oilada g'idibizsiz mayda-chuyda gapsiz iloji yo'q. Lekin o'sha mayda-chuyda gap janjalga aylanib ketmasligi kerak. Turmush qurganimizga 60 yildan oshibdi. 60 yil bu yerda katta gap. Albatta, shu 60 yil mobaynida bizani oilada ham uncha-muncha janjal bo'lgan. Endi janjalki bo'lmagan, bo'lmagan, yo'q. Yag'ida bizni ham kelishmovchilik. Ha, kel. Bo'ladi bunaqa. Lekin janjalga hali naqa janjalga yetib bormagan. Yetib bormagan. Yetib bormaslikka harakat qilyapmiz shekilli. Shu mana nazirdaji mana 60 yildan oshibdi. Mana 10 nafar navaramiz bor, 9 nafar evaramiz bor. Xudo umr bersa bu ketaverishda chevarani ham ko'ramiz Xudo xohlasa. Nasib, nasib. Nasib. Je, to'xtang. Hayni o'zing gapiring. Hurmatli mehmonlar, suhbatimiz juda ham qizg'in davom etyapti. Lekin aynan shu daqiqalarda menimcha Yulduzxondan xabar olib qo'yishimiz kerak. Xo'sh, Yulduzxon, nima gap oshxonada? Nonushta tayyor? Yo'q, rosta. Buni qarang. Demak, qarashib yuboraman. Menga yordam bersangiz, mana. Xo'p, xo'p, yaxshi. Qani? Rahmat. Mana, mana. Bo'linglar. Voy, bir pasta ya. O'zingizni o'zingiz olib keling. Ha, o'zim olib kelaman. Mana til tomoshabinlarimizga bir ko'rsatib qo'yamiz. Bu o'zbekona butterbrod. Uning uchun bizga turshak, mayiz, yong'oq hamda qaymoq kerak bo'ladi. Hammasini aralashtirib mana shunday chiroyli ko'rinishga olib kelsangiz bo'ldi. Ham foydali, ham tayyorlanishi oson. Qoy. Ertalabki nonushta. Ha. Shu kelingiz gapirmasin deydi. Shu uzoq gapiradi gapirsa. Bo'ldi, Akbarxo'ja, mehmonlarni olib tamas. Ko'p gapirgandan ko'ra ko'p ish qilish kerak. Ha. Qani? Marhamat. To'g'ri, mirg'asiga boshlab beringlar katta bo'lib. Qani olinglar-chi? O'zbekona odatlarga sodiq qolgan holatda menimcha sizlar boshlab bersangizlar. Shu joyda ichib turib bir narsa esimga tushib qoldi. Ha. Avvalo mana shu shirchoy eshitishini tashkil qilgan ijodkorlarga sizlarga ham qoyilman, rahmat. Sababi bu shirchoy ba'zilar ha nima bo'lsa endi bir tera shirchoy degan xayolga borish mumkin, lekin keyida ma'no ko'p. Shirchoy masalasi mana ertalab bu yerda yaxshi shirchoy tayyorlaydi. Shu shirchoy bahonasida oila a'zolari hammasi ertalab nonushtada baravar to'planadi. To'g'ri. Bir-biri bilan didor ko'rishadi. Dasturxonda nima bo'lsa bir-biri bilan baham ko'rishadi. To'g'ri. Mana shunaqa eshitirishlar milliy kanalda ketayotgani yana ham bir xursand. Rahmat. Aytganingiz kelsin, rahmat. Juda ham xursand bo'ldik. Omadingiz. Sog' bo'linglar. Rahmat. Qani, olinglar, marhamat. Akbarxo'ja. Hozir, hozir tatib ko'rishsin. Hozir. Zo'r. Qani,
Bundan chi? Bundan ham tatib ko'rmaysizlar. Men tatib ko'rdim, juda ham yaxshi. Yaxshi bo'libdi-da. Juda zo'r. Yana bir bor xush kelibsizlar deymiz studiyamizga. Suhbatimizni davom ettiramiz. Siz hozir mana biz multfilm tomosha qilgunimizga qadar bir juda ham qiziqarli ma'lumotni aytib berdingiz Shirchoy haqida. Shuni tomoshabinlarga ham gapirib bersiz, Ota opa. Shirchoy aslida bu o'zimizni eng oldin o'tgan bobolarimiz, mamolarimizdan qolgan odat. Shirchoyni me'yorga yetkazib qilinsa, mana shu bir piyola ichilgan shirchoy peshingacha boshqa yegan taomlaringiz o'rni bosar ekan. Bu masalan deylik, kishini qozonchaga sutni soldingiz. 1 litr sut. O'shani ichiga ko'k choy, katta-katta yaproqli. Uni solib, shu mayda olovda 1 soat qaynatish kerak. 1 soat? 1 soat. O'sha choyni butun mazasi chiqadi-da, sutdagi ortiqcha narsalar bu bilan chiqib ketadi. U go'yo suyuq qaymoqqa o'xshab qoladi. Uni bir piyolasini ichsangiz, juda bir ertalabki tuxum qovuri yeganday bir mazza qilasiz. Ham kuchi ham bor. Buni gapiga oyim rahmatli shunaqa qilib berardilar. Bu vaqtda sigirlarimiz bor, katta kosada qilib berishardi. Lochida non, yuqqa patir non bo'lardi, haligini to'g'rab bir kosasini urib olardik. Shu tushib ketsa qon ochligini bilmas edi, lekin bu ham yomon emas ekan. Bu ham yomon emas, bu ham yomon emas. Qo'ldan kelgancha. Yo'q, yaxshi. Yulduzxon tayyorlagandan keyin yaxshi bo'ladi-da. Yaxshi. Rahmat. Yaxshi. Kayfiyatimiz yaxshi, a'lo darajada va menimcha suhbatimizni davom ettirsak ham bo'laveradi. Bo'ladi. Albatta savollarga o'tsak. Mayli. Menda juda ham qiziq bir ma'lumot bor. Qani? Bu ma'lumot haqida men nazarimda tomoshabinlarimiz ham bilishmasalar kerak. Siz bilishimizcha juda ham mohir tikuvchi ekansiz. O'sha paytlarda o'ta zamonaviy kiyimlar ham tikkan ekansiz, shu rostmi? Rost. Ana, hurmatli kutilmagan yangilik to'g'risi biz uchun. Qolaversa, shu teatrga qatnashishga ham, rol yodlashga ham ulgurgan ekansiz. Qolaversa, tikishga ham ulgurgan ekansiz. Endi bilmadim, bu maqtanishga kirmasin-ku, bu maqtanish emas, bu meni shijoatim, meni g'ayratimda. Bu g'ayratni birov ola olmaydi ham, yoki birov bera olmaydi ham. Chunki o'sha paytlarda ham tikardim. Ham dublyajga qatnardim. Ham televideniyaga qatnardim. Har dushanba kuni yangi bir asar o'ynardik. Jonli o'ynardik. Unaqa yozishlar bo'lmasdi. Uni qilardik. Uyda kichkina bolalarim bo'lardi. Va o'sha paytlarda bularning ozgina xastaliklari ham bor edi. Teatrga ham chopardim. Hozirgi teatrdan ancha kamman, 3tagina spektaklim bor. Juda kam boraman demoqchimandi. U paytlar har kuni bir oyda 35 ta, 40 taga yetadigan spektakl o'ynardik. Ketma-ket, kechayi kunduz, gastrol, hammasiga ulgurardim. Bir sutkasida 2 soat uxlasam uxlardim, bo'lmasa uxlamasdim. Chunki bilmadim, shu g'ayrat qo'ymasdi. Uyqu ham kelmasdi. Ertalab tong g'irashira bo'lgan turgan turardimda, uni bichardim kiyimlarimni. Men endi ko'pincha atlas tikkanman. Teatrdan bo'sh bo'lsam, dublyajga bormasam, bir kunda 5 talab ko'ylak tikkan kunlarim bor. Qoyil. Qo'ymasdi, yuragim qo'ymasdi. Bo'ldi, ko'zingdan ayrilasan, bu yo'qot ishini degan dislarim. Hozir bir pasda. Ovqatim ham tayyor bo'lardi, uylarim toza bo'lardi, supurardim, yuvardim pollarim, bog'chaga, maktabga, hammasiga ulgurardim. Bilmadim qanaqa ulgurardim. Hozir o'ylasam o'zim ham jinni bo'lib qolay edim. Bizdan qarab turmagan biz. Shu joy yaxshi bo'ldi. Yo, bular ham qarab turmasdilar, chunki men ishdan charchab, tilim osilib kelgan paytlarda menga har holda dalda bo'lgan inson shu inson. Chunki tur, o'yinga qara, ishdan charchab keldim. Tur, o'yinga ovqatini ber, tur, choy bergin degan gap ham quloqimga eshitiladi. Shundoq kunlar bo'lganki, shu liftimni yoniga kelib, xuddi o'zimni eshigimni ochadiganday qilib, kalitni olib, liftni tugmachasiga tiqaman. Chunki shunchalik band charchaganimdan.
hiç o kalit kirmeydi tugmachasiga. Keyin o'zimga kelib voy o'lsin bu nima qilyapman deb kalitni olib tugmachasini bosib liftdan chiqqan kunlarim ham bo'lgan. Nurg'iyos aka, darhaqiqat dublyaj san'ati juda ham ko'p ishlar qilgansiz. Albatta multfilm deymizmi, filmlar deymizmi, juda ham esda qolarli siz qilgan ishlari xalq biladi, taniydi va qolaversa, men bermoqchi bo'lgan savol shundan iborat ediki, sizni hozirgacha mana shu kungacha bir sana bera oladigan 5 ta shu multfilmmi yoki film bo'ladim, 5 ta ishingizni ayta olasizmi? Ilgarigi dublyajni yaxshi bilasizlar, oldingi sinxronni deymiz, hozirlar hozir endi kadr orqasidan ovoz berishadi. Bitta filmga 2 kishi, 3 kishi, 4 kishi ovoz beradi, bir-biridan. Vaqtda endi oddiy bir assalomu alaykum deb o'tib ketadigan odamga ham alohida bitta aktyor chaqiradi. To'g'ri, to'g'ri. Endi uni mashaqqatli joylari bor, uni endi tushuntirishga ancha vaqt ketadi. Alohida bir mavzu endi. O'sha 70-chi, 60-chi, 70-chi, 80-chi yillarda Mosfilm bir yilda 60 ta filmni dublyaj qiladi chet el. Ha. Gorkiy nomidagi film 40 ta. Qozoq filmi 6 ta. Qirg'iz, tojik, turkmanlar bir yilda 4 tadan film qiladi. O'zbek film bir yilda 75 ta film dublyaj qiladi. Ana. 75 ta. Ana endi buni mashaqqatini endi 6 ta 7 ta deb so'radik. Muharrirlarimiz bor edi, tarjimonlarimiz bor edi, hammasini ular uyushtirib beradi, tayyorini bizga rejissyorga bergandan keyin biz endi aktyorlar bilan ishladik. O'zbek film o'zini filmlari kelganda bizani kechasi soat 12 dan keyin ishlashga qo'yardi. 12 dan ertalab tong otguncha ishlardi. Aktyorlarimiz birortasi EP demasdan kelishardi. Sadoqali o'sha Hamza Umarov, Razo Hamrayev, endi Rima Ahmedova mukammal, Yoqub Ahmedovlar, Hojiakbar Nurmatov rahmatli, Erkin Komilov juda ko'p endi hammasi endi manman degan anaqa. Shular soat 12 danmi, kunduz kuni repetitsiyadan keyin kelib xizmat qilib ketishardi. O'sha vaqtda o'zimni ishlagan filmlarimdan endi 300 ga yaqin filmda bo'lgan bo'lsa, yaxshilari bor. Yaxshilari ko'p o'zi. Lekin sizning qalbingizga juda yaqinlarni bilmoqchi edim. Maqtanmayman endi. Anaqani Azorizdefixi degan hur qizlar. Bizda o'zbek anaqasida hur qizlar deb tarjima qildik. Monte Cristo. Ha, Graf Monte Cristo. If qalasining mahbusi. Juda muvaffaqiyatli chiqqandim o'zim. To'g'risan bo'lib o'tiraman. Undan keyin juda ko'p multfilmda qilganmiz. Orada hali Shumtakalar degan 52 seriyali multfilm bordi. Undan keyin hali Kesha. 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 Bunaqa filmlarimiz ko'p. Endi hammasini endi gap. Yo'q, bilaman, ko'p ishonchim ham ko'pligini bila turib sizdan qalbingizga yaqinlarini so'radim. Undan keyin hali Kuzgi marafon degan anaqa bor edi. Masalan, shu yil hali ikkita xotin o'rtasida sarson bo'lgan. O'shanda Leonov ham o'ynagan. Undan keyin har yili Moskva seminar uyushtirardi. Hamma respublikalardan vakillar chaqirilib, o'sha yili chiqqan filmlardan ko'rsatib muhokama bo'ladi. Men ham olib bordim-da o'sha Asenniy marafonda Leonov o'ynaganida rahmatli Vaqt Qodirov ovoz berardilar. Yaxshi chiqqan juda. Shunaqa gapam bor, Leonov o'zbek tilini ham bilar ekan. Haqiqatan shunday gaplar eshitgan. Juda ham o'xshardi-da, Vaqt Qodirov ham anaqasi ko'rinishi o'xshardi, ham ovozlari juda ham o'xshardi. Men shunaqa darajada o'zbek film necha marta o'sha seminar boshlagan, har safar o'zbek film birinchi o'rinni olib kelardi. Ovoz jihatidan labini labiga to'lib tushirsa, undan keyin har bir obrazni xarakterini topib gapirish, hammasini muhokama qilib o'zbek film doim. Qozoq filmdan bir ayol kishi bor edi deysa, yana o'zbek filmni u bizni janjallanib qoladi. Shunaqa qilib o'zbek film doim bayroq ko'tarib kelgan. Chunki mana bilamiz, xalq orasida ham yuradi o'zbek film dublyaji, umuman olganda o'zbek xalqini dublyaji o'sha payt birinchi o'rinda bo'lgan degan gap yuradi. Lekin aniq emasmi degan insonlar ham chiqqan. Aniq, hurmatli o'rtoqlar, aniq. Mana mutaxassisdan so'rab bilib oldik. Suhbatimizni davom ettirsak, To'topa. Xo'sh. Zerikib qolmadingizmi? Men ko'p gapirib yubordim. Yo'q, siz ko'p gapirmadingiz.
فقط که توتپم بگیم لرد اشتیالر بذار این اشتیال شنچ سری یا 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 زیرک مادر بند که حقیقی گیم لرن کانچ اشتیز بربر اشتیز کل اورد تورم توتپ یه نبر سوال لنس که مراجعه خلما خشیدیم تو هم البته من سیارم از این ازاق عمر کورگن آدم لردن بره قرقل پاستالیک ایال توتی یوسف بلمی سکی سکسان این چیل ده تغل گلر و 2015 چیل ده 13 مرد ده برز 35 یاش لرده وفات ایتکن لر ایتکن لر شکل لگی؟ ایتکن سز کوب آدم ها بزگیم تازه بودرش کن روسه وای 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 نمه دیشه بلیش میده تلپان خلی تازه بودرش کن بلیش میده گوماسه علی وی یاس های یاس بودر بودرم بزن که پیاس که خرد گوماسه بودر علی گه نورم شده که بوین یخش ملرسه ها بوم یخش لر آی جانم یخش لر یا اوزم شنچه جوده کوب خال بود منقا یه را بیت خال جوده هم اجای بولد شو گپتن کین بس یازماش هر یل 17 یل من تیاتر ده سومالی قبیردم اوشنده این ده سومالی قلب مقلیت کندم ده من گریم خونه میکی کرد کتدم بیاده قزدر هم مسته دیگه بلاش اکی تا قزنده ایشده اون ده ایال انجاندن کپ قاد شکل ده شلا کلیب تیاتر نه کش کورینگ سپتیکل نکورش دان آلدن بیاگلر نم پر مخش بود شکل ده شوند این ده ایلانیب کلیب شو بز چکا دیگه جای مزگه کلو ده حول ده شوند چک کسم وای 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 چیگه من همه قولده ده بیانده وای چو تریگ نکورم وای باشا یا که میده باشا یا که وای ایسان مزید بو حقیقت شنه قبولده شنچه لیک جده ویگه قنقراله که بوگن من اوشند حقیقتن لیکن من سال تابم یا راغده یا دودم سسنالی یا دودم من کورش که براد گلرم که پیم کتن چرچترم خوش کندر کتمه کت کتمه جا آقور یاد کنه کلم یا من خیر آقال درگن تا من او ایال نه بربرش سیز نه اسم داشیز فامیلی داشیز وفات اید که لر بلند سیزن اوش بولگن قنقر آقا او واقعی لرم هست من خیران بولگنم اوش با ایال شو یاشگی چی یشه گلر مال گنده و اوش انسان بزن اوزبیکستان بزن قرقال پاکستان ده یشش در و قالی اسم لری هم فامیلی لری هم برخل لگه خورس میده جده هم خیران قالدر این کب آدم اولی مگن که بو انسان بریز 35 که کرگن بو تو دیوسف و این ده سکسن یک کروات ده بونه ولیش کم اولی مگن کنی صحبتمز نه کینو سنتگی باقل اسگ ایران تو توی سوپوانه کینو سنت دیگه البته رول لردن بر اسلا بود سک یخوارد من مرغی است که همدان سوردم فیلم لریس کوب لیکن کنگل گاقل لر بر بر کوب هم بو میده اوزیز کوینیز بر پروچگیدن جای آلگن این توب تو بدن جای آلگن فیلم لریس قیسه یه نه ای مالچیم ای مالچیم ایتی سوده یا یا نکمت یا یا اونو اینترنت سرسو بارو دنه مالچیک کسی بسته من تیاتر انقاسم نه کوب جاده اوشش بولار باشقال بولارد من بیو بلی آلدن یون سی یازه خیلی که بارسه بر ساعت گپ را مثال سن تخمینه دیکن اوش مالچی نه اصل مگن چه خوش نیست بول مثلا کلیلر عادت بزمیمز ایت مگونیس چه خوی میمز این تو خواست یاشمز گیت اون چی میدون نرسه خواست این دشل مالچی اولا کم پر بسه گم هلی هم مالچی دیسم دیشم یا مراقب هست سیزن آز من تماشا بیلر بلاسم آز من تصار قلب من ایت بیرسله چه ایت بیرسله ایت بیرسله دو ترشت این ده بلاسم بلا وزن بقصه گناه جا این ده که حالی که مرغولان ده یه آدم نمیده اتلاره اوشالر بر حکایه آزگنه کلر ده بر قزنه تربیهسیز قزنه کلم بولشه من شو مالچکی شو اوله واردم اوله واردم بر اجایب نرسم بوده بو نرسم بلسم وای شرمنده وای انا این ده من نکورده حاضر باف لیم میاد. آه مالچیک، این شده. یادم. بله من بله بله خلاق گپ لشدم. بله آسمان چیکن بش. بله من قطعاً چیکن نه. من در تو قزل ایلگر پمیدار با درین لان آرت نوازی برگه که تو دیست انا یو شده آرت رگم بوله ایست ها انا بشه رسته ایت ترد سب سرقنا بوله هل شاش میتری اوی باری
شرمنده شرم ساقلم محله گه اپس خب شرمنده قلم های مالچی گیده توی ماما مروسه گیده برناوه ده نواسیر ده یه برناوه ده ما انا بوله ده ده دیبته بوله هیچ خوشن یالغان گفرمیده من توبه قلدم وی بوله آسماندن شکم بشه وی الحزر انا شاش میتره اوی باره محلی گام چکم هستیزه انا کورست منده منه کورست شدی بوله اوی گه کلده اویم یارشب کلده ای بوله اگه میخرم چپ قلدیم وی اوزم گه بوله قو آلدم وی قره اوزم نیک آلسته بو یتنچسه وی بولانی هلگی اوندردم اوستردم کات دیگید بولده ویلندردم وی کلنم کورسه ایزلر بر قاش سو بلا یتکده قاش گوزلار پا پویده وی بیلی چه هلی ینگی چکن ارنی بیلی ینگی چکه هلی قوشلارم کورسه ای ایگه چه قطار اخشمال بوسه کلنی چکار می یقلب شده دیده من بوسه یو یقل میده کلنم از نازک کنه بگنه بلن تلر بقوات دیبا شو کلنم که گنم برای برار در چای نپیل آقام مبتکنه ویش مگم بس شو کلنم آشقانه که کرد کسه یورگ مخوش رب ترمانده شو هره که آشقانه دیگه که شاقان که یورگ بولگر برداشت بیرار میدده بیتده دن ولی دال دیگن دار بار تلم تایگه تشب ترمان وای کلنم آل دیگه برکله کسی که قویسیز شندن 300 گرم اوقات گرفته 700 گرم اولگر اخلاق چلک چیپ کرده. وای کلنم نکریوش نایت میسم. شو کریوش که باشند سه جاود رفته مانده. حالی که پایپا بارم، اشکیکیم بارم، دسترخان بارم، چاچو بارم. همه مزن بیت قل ماشینی گت خد. هی کلن جار، از مورگلی دسترخان لر علاوه یویسم. الله هده یو اترده من بیتا دو اقراد قویت دید وای این دمی من این دمی من چونکه تگی ناسی بولم عثمان ده شکنده کلیل بر مسلحت ده یقن اید می قوی خاله این ده شو علی قوشنی یمان بسه کچی قدرسته ده کلیل یمان بسه چه نمه یا بلا دیگه احمق یا علی کورسل که اینگه سفر که گنم ده کلیم دوست ده یخشی گفتن عید بیرم قایل، قایل، گفت ساز برشون کنم تو تپه، رحمت کتا کن، رحمت کتا سلامت بلیلن مینچه، کز دارم، بر قرنگ کز دارم از که قنچلی گانی هبت، قنچلی خورستان چیز سبب در حقیقت اولا بار، جدی هم بر چکر معنالی گپ لر نایتیز خالا برسه، شون اقا بر ینگرلیک بلن بنا شون ده بر یومر بلن یتکز بردینگز مینچه اترگن تاماشا بیلرمز از در کریلی بگن خلاص لر نیم چکارشته و خالا برسه کیفیت لری هم کتر رو در یشن ایتالم تاقن عمر لری اوزا بوسن من با سلاقلی ایتکن ایشلری خیر لی بوسن ایلگه منظور بوسن اینده بلیس ما بولا جانم یعنی برنسان من حلقم کتده هر گل من شنن اکی قضا ایتمسن بومیده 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 کل در قزغالانه ده هم یا کل در قزغالانه ده او اسکیب قالده یوغه او اسکیر میده حقیقی سند ساتلمیده و اسکیر میده یعنی من اونی چون یعنی 40 یاش بولشم گیره این ایلاج بار میکنه؟ بار بار ما بار مال اونو سر اسرارلن ایتیله بول کل کل قزغالانه مال ایتی بیره من کل قزغالانه بو الیگ شدیور اثرلرمزدن بیت دست سور اینسا ما بو کلگه کمیدی اسکیه تماندن قرولگن سید احمد اکی تمانده یازلگن کشکینه حکایه من شنده کت اثرگه ایلنب گید سور بله هم بسه بخادر یولاشبینه جدا بر کت خزمت بار شو تئاترمزن ایاللر کوبس بوش قالد دیگه مقصد ده شو کلله قزغالرنه آلد بو جدا قسقم مدت ده چخت جدا قسقم مدت ده 15 گن کنیگه اکی محلدن اشلر اشلر اکتا بولار اشتگنسیز بلاسیز بلار هممسی حالیگه
har bir aktyorni nomiga qo'yib yozilgan asar. Farmon bubi masjidi Zaynab edi, Sotdi masjidi To'ti edi, Mehri masjidi Rimma edi. Shunaqa otga qo'yilgan. Keyin yana Qudsovetda ko'rishib, agar ikkita aktyor o'ynasa, bu odamni nomi bilan o'ynash qulay bo'lsa kerak, xarakterdan kelib chiqib, shu Sotdi bo'lsa yoki Farmon bubi bo'lsa degan boshqa nomlar qo'yildi. Lekin juda qiziqish bilan ishladik. Jon jahdimiz bilan ishladik, chunki har kuni yangilik olib kelardik. Har kuni bir kun chaqish olib kelsam, bir kuni men o'zimni qilgan ishlarimni aytsam, bir kuni yurishimni olib kelardim. Qanaqa yursam, Sotdiga o'xshar ekanman. Masalan, deylik, oyog'imga o'zim 36 kiysam, 40-chi razmer kovush oldim. Erkaklarning kovush qoyatda. O'sha yurganda al ritmo varki imbalaqidan lakada yurganda shalop shalop qilyapti. O'shanga yarasha kiyim tanladik. Tovardan yaltirab turish. Chunki har tashlanganda yara. O'shanga yarasha ro'mol topdim. Uni sotib oldim, o'zim sotib oldim. Festival degan ro'mol, har xil rangdagi yaltiroq. O'shanga yarasha ziranglarni o'zim qilganman hammasini. Nima kerak bo'lsa, o'zimning ijodimda o'zim yasagan narsalarim. Mana shunday qilib bir kuni jvachkani topdim, bir kuni yurishimni, bir kuni kulishimni. Men komediya aktrisa emasman. Ko'proq dramaga moyilligim bor. Bilmadim bu narsa bilmayman, so'zdanmi yoki juda aslida xohlaganimdanmi? Shu narsa bo'lib ketdi. Endi keyinchalik odam san'atkorlar bilan ishlaganingizdan keyin g'anakalar, nabakalar, ular hammasi ikrompalar, bular qanaqa gapni yediradi xalqqa. O'sha ularni o'rganish kerak ekanda, o'sha g'anakalar gapirganda, ha, demak, bu gapni bundoq qilsa, oldin kulayotgan xalqni to'xtatib, o'sha gapni yedirish kerak ekan. Shu g'anaka ham kelib Sen yomansan, sen yedirdin. Gapingni hech qaysi havoga uchib ketmaydi. Hammasini yedirasan. Shu yo'ldan toymagin deganlar. Rahmat. Keling, albatta mazmunli o'tayotgan suhbatimizga biroz yuqorida aytib o'tdingiz, men komediyaga yo'roqman dedingiz. Lekin shunga ham qaramasdan xalq sizni komediyaga ustaligingizni ham biladi, qaysidir ma'noda. Va hozir kerak tekshirib ko'rish imkoniyati bor, sababi bizda bir sahifamiz bor edi. A, Yulduzxon Labey. Londa tez va kulgili sahifani boshlashimiz kerak. To'g'ri, to'ppa-to'g'ri. Demak, To'tapa, Mirg'iyos aka, sizlarga qo'yiladigan vazifa shu. Menimcha sizlarga hech qanday qiyinchilik tug'dirmaydi. Biz sizlarga qisqa savollar beramiz. Mana shu qisqa savollarga siz qisqa, ya'ni Londa tez va kulgili qilib javob berishingiz kerak bo'ladi. Mantiqqa to'g'ri kelishi shart emas javoblar. Qani mantiqdan qochsak, menimcha ko'proq kulgiliroq bo'lsa kerak. Demak, men savolni To'tapamga beraman, siz Mirg'iyos akamga berasiz. Bo'ldi, gap yo'q. Hurmatli sizga navbatni beraman, marhamat. Menga. Mani qaytarib oldim, men boshlayman. Bilardim shunaqa qilishingizni. Boshlang bo'pti. Rostdanmi? Ha, bo'ldi. Demak, boshladik. Qosh nega kerak? Men javob bering. Bering. O'sma qo'yish. To'g'ri. Yaxshi, siz ham javob berasizmi? Mana yaxshi. Demak, To'tapa, endi sizga savol. Endi siz javob berib qo'yasiz. Yo'l uzunmi, oy uzunmi? Oy uzun. Davom etamiz. Sizga fil sovg'a qilishdi. Fil? Ha? Fil? Endi fil yaxshi sovg'a yaxshi, lekin mening o'rmonim yo'q. Xo'p, davom etamiz. O'zingiz shu yerdasiz. Xayolingiz qayerda? Xayolim bolalarda. Ha, davom etamiz. Qaysi so'zni talaffuz qila olmaysiz? Yomon so'z. Yaxshi, yaxshi javoblar bo'lyapti. Xo'p, davom etasiz. Quyoshdan issiq nima? Quyosh? Mehr. Qalb. Zo'r, zo'r, zo'r. Bu haqiqiy mustahkam oilaga monand so'z bo'ldi. Davom etamiz. Siz topolmaydigan narsa. Mehr. Nega? Teskari gap bo'ldi, hozir. Teskari bo'lsa bo'laveradi deganimizga mantiqda. Chunki mehrni hamma topolmaydi-da. Ha, bu ma'noda. Hamma topolmaydi. To'g'ri. Mehrga zor insonlar bor.
tog'a. Shuning uchun davom etamiz. Tezroq javob berishga ham harakat qilinglar. Eng qimmat narsa Sanga savol berdi. Eng qimmat narsa. Men buzib ketdim. Shunaqa javob beradilar deb o'yladim lekin. Shunaqa javob berasiz deb o'yladim. Davom etamiz. Qachon dol tergansiz? Dol yoqqanda. Yaxshi. Davom etamiz. Sizning qanotingiz nima? Qanot? Ha. Mani qanotim bu. Ana. Maliki bu. Yaxshi. Chunki bitta qanot o'zimniki, bittasi bo'ladi. Birgalikda uchamiz-da. Ha. To'g'risini ayting. Birinchi o'g'irlagan narsangiz. Birinchi o'g'irlagan narsam bularning yuraklari. Yaxshi. Ajoyib. Savdogar bo'lsangiz nimani sotasiz degan savolni berishga qiynalyapman hozir, qo'rqib turibman. Qani berib ko'ringchi. Savdogar bo'lsangiz nimani sotasiz? Men sotib olardim. Yo'q, shu o'g'irlagan narsani sotib olardim deysizmi deb o'ylayapman. Eng ko'p kimni aldaysiz? Men o'zimni aldayman. Sizchi? Sizchi? Men aldashni bilmayman. Ana bo'lmasa. Davom etamiz. Maktabdagi partadoshlaringiz. Endi yaxshilari ham bo'lgan. To'polonchilarmi? Dangasalari ham bo'lgan. Bir yaxshi bir bola bo'lardi. Haligi o'qituvchimiz mana qo'lingni ish qilading. Nima chiqadi deb aytadi desa, men aytaman. Kir chiqadi deb. O'shanda ilg'or bola nima muallim issiqli chiqadisa to'ppa to'g'ri to'r qo'yaman deydi. Qishlarim bo'ladi. Yaxshi, davom etamiz. Nevarangizning eng ko'p beradigan savoli. Shikolad bering. Davom etamiz. Saharda yeyilmaydigan narsa. Sahar. Zahar. Zahardami, sahardami? Sahar. Saharda zahar yeyilmaydi. Kapalak mehmonga chaqirsa borarmidingiz? Chunki o'zining umri qisqa qachon. Bo'ldi, mana shu yerda savollarni to'xtatsak bo'ladi. O'zini umrida mehmonga qachon chaqiradi? Voy. Yana qarang. Komediyada yo'qman deysiz, hangomaga yo'qman deysiz. Kamtarlik qilyapti. Kamtarlik qilyaptilar. Lekin haqiqatda. Yo'q, biz to'g'ri javob bera olmaganimiz kulgi chiqqandi. Bunga to'g'ri javob berish ham kerak emas edi aslida. Molganda ushik vaqt oliy hakam, lekin sizlar bilan xayrlashishni sira istamagan bo'lardim. Qani imkon bo'lganda 2 soat, 3 soat bo'lganda suhbatlashsak, suhbatimiz tugamasa, sababi juda ham oddiy. Sizlar hayotni ko'rgan insonsiz. Sizlar juda ham ko'p qiyinchiliklardan ham, imtihonlardan ham birgalikda o'tgan insonsizlar. Va albatta sizlarni, ikkingizni menimcha mana shunday namuna qilib butun O'zbekistonimizga, nafaqat O'zbekistonimizga, butun dunyoga ko'rsatsa arziydigan insonsiz. Shuning uchun umringlar uzoq bo'lsin, baxtimizga sog' bo'linglar. Tashrif buyurganlar uchun kattakon rahmat. Men xalqimga uzoq umr tilayman. Bunaqangi ko'rsatuvlarni ko'p yil yashashini tilayman. Ijodkorlarga yanada unum bersin. Ijodkorlarimiz yanada ko'proq ilmga ega bo'lishlarini istayman. Bizga o'xshagan qariyalarni e'zozlashda, mana shunday ko'rsatuvlarga taklif qilishda hech qachon erinmasdan, chunki qarisi bor uyning parisi bor. Hammamizga shirchoy muborak bo'lsin deymiz. Har bir xonadonda doim shirchoy bo'lsin. Shirchoyga loyiq mana bunday nonushtalar bo'lsin. Dasturxonimizga qut baraka bersin. Aytganingiz kelsin. Men bir keksa odam sifatida oldingi zamon bilan hozirgini taqqoslashib, har kuni men har soat, har minut ko'z oldimga keltirib turaman. Kecha qanaqa edi, bugun qanaqa. Hozirgi kundan kunga mana gurkirab turgan zamonamiz bundan ham yaxshi bo'lsin. Tinchlik bo'lsin. Mana shu tinchlik, osoyishtalik bor ekan, mana shunday qurilishlar bo'layapti, boshqalar bo'layapti. Bunaqa zamonda yana ham yashamasangiz bo'lmaydi, uyat bo'ladi. Salomat bo'linglar. Rahmat kattakon. Ilohim uzoq umr ko'ringlar. Sizlarga hech qachon ko'z tegmasin. Biz yoshlar sizning ortingizdan doim ergashib yuraylik. Endi esdalik uchun fotosurat. Albatta.
ko'rsatuvimiz uchun bu ham ko'rsatuvimizga ananalarga kiradi. Albatta eslak uchun fotosurat. Yulduzxon? Ha. Men tayyorman. Demak, tayyormisiz? Sig'diring meni ham. Keling yaqinroq. Yaqinroq. Oldilarga o'tiring. Doim meni sig'dirmaysiz. Siz o'zingiz shunday tutasiz. Xuddi men sizni sig'dirmayman. Hechamda. To'da bu shu qizga ayting, biroz tarbiyali bo'lsin. Urushgan, urushgan. Kulamiz. Ha-ha. O'zing aytasiz. Bir kishi deb hammamiz bir kulaylik. Bir kishi. Ha-ha-ha-ha-ha. O'tgan galgi ko'rsatuvda siz menga ham tomoshabinlarga ham savol bergandingiz. To'g'ri. Bu safar savolni men beraman. Yo'g'e. Men darrov topsam kerak. 10 yil o'ylasangiz ham topa olmaysiz. 10 yil yozib tursin, 10 soniyada topaman. Ko'ram? Marhamat. Demak, aziz tomoshabinlar, diqqat bilan eshiting. U Hasandir. Hasandir? Ha? U Hasandir. Hasandir. Aha. Odob Husan. Xo'sh. Usiz bekor, yasan, husan. U ko'rga ko'z, soqovga til, azobing oz, u bo'lsa bil. Asli qimmat bozorda yo'q, gar u bo'lsa, gadoy ham to'q. Nima? Nima topishmoq bu? Rostdan ham meni 10 yil o'ylantirmoqchimisiz? Buni javobi ham 10 mingta bo'lsa kerak savolingiz. Yo'q, Akbarxo'ja, javobi bitta. Aziz tomoshabinlar, agar sizda javoblar bo'lsa, 70-70 qisqa raqamiga yo'llashingiz mumkin. Men esa yana bir bor qaytarib o'taman. U Hasandir. Odob Husan. U siz bekor, yasan, san. U ko'rga ko'z, soqovga til, azobing oz, u bo'lsa bil. Asli qimmat bozorda yo'q, u bo'lsa gadoy ham to'q. Nega kulasiz? Yo'q. Bu savolning javobini o'zingiz bilmasangiz kerak. Bu savolning javobini topgunimcha qancha izlanganimni bilasizmi? Xafa qildingiz meni. Menga gapirmang. Nega xafa bo'lasiz? Menga gapirmang. Siz xafa bo'lishga haqli emassiz. Hoy, baraka topkir, gapirmasam ko'rsatuvni qanday olib boramiz? Menga gapirmang dedim. Yo'q. Ko'rsatuvni qanday olib boramiz gapirmasam? Aziz til tomoshabinlar, kelgusi dushanbaga qadar ko'rishguncha. Ko'rishguncha. Nima qilganingiz bu? Hey, mendan andoza olmang.